bayroqman, g'ururman, orman, umid, ishonch menda mujassam, vatan, nomus, or degan erlar meni o'pib ichganda qasam, men bayroqman, menga so'z bering, so'ylab beray o'tgan zamondan, men bayroqman, menga so'z bering, kuylab o'tay bugungi shondan. Ne kullarga bo'lmadim guvoh. Ko'rdim xalqning metin bardoshin, shu yurt, shu el xurligi uchun mart o'g'lonlar tikkandir boshi. Spitamen mangu berdi yoqqan ozodlikning olovi bo'ldim. Jasur jangchi qo'lida xardam jasoratning yolovi bo'ldim. Ulkan davlat tuzganda Temur, boshim ko'kka yetganlari rost, egilmadim, sinmadim aslo. Tug' bo'lgandim buyuk yurtga xos. Men bayroqman, menga so'z bering, so'ylab beray o'rda hasratin, jondan kechib, ordan kechmagan martlar bitib ketgan dastxatim. Millatim deb yondi jadidlar. Voh og'riydi jonim eslasam, yurakni tug' qilib ko'tarib asıl erler içkendi kazam. Kadirini otkenini gördüm, çulpanını satkenini gördüm, otken künler otmey kalgenin, künler küyüp yotkenini gördüm. Keçe gidey isimde bari. Olsa canlı oladı ki gaddar, şanın bayrağı kılıp kütergen, halk kalbini yenge olmadı dar. Men oşanda yaşay başladım, yüreğide irk sevar halkının, kay batırı yurttum deyip yonsa, kuzları da turardım balkıp. Мен байрақпан, маған сөз берің. Жасадым халық радасында, нешін бүгін тілге кірмейін, нешін жұртқа бітмей қасиде. Ақыр бүгін ғамлар афсана, ақыр бүгін міллет құр аман, ыстықланың құяшы парлап, ақыр бүгін ертектік заман. Qayga bormay, boshim tik mag'rur. Xilpirab erk shamollarida men mavjudman er yigit lavzi, ezgulikning jamollarida men bayroqman, g'ururman, orman, umid, ishonch menda mujassam, vatan, nomus, shon degan erlar meni o'pib ichganda qasam. O ona xalq, jon O'zbekiston. Dunyo uzra ko'zing man axtli. Shoh supaga chiqqanda bolang, yarqiragan yuzing man shaxtli. Mustaqillik boshidagi burg, tinchlik kuyin sayrog'i durman. Mart o'g'loni o'z eliga bek, O'zbekiston bayrog'i durman. O, men bayroqman, menga so'z bering. So'ylab beray o'tgan zamondan. Men bayroqman, menga so'z bering, kuylab beray bugungi shondan. Men bayroqman, menga so'z bering. Ya do'mbarama yana seni ushlayman. Yoshlarimiz